Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilar. Xudo xohlasa yana bitta xonadon egalariga ishimizni topshirdik. Bu ishimiz YouTube kanalimiz o'zidan zakaz bo'lgan. Namanganda Taxtako'prik, Namangan shahri Taxtako'prik mahallasiga bitta onaxonimiz YouTube'imiz kuzatar ekan. Chiroyli tarzda 3 metrlik bolam qilib bering deb telefon orqali zakaz berdi. Xudo xohlasa qo'ldan kelganicha chiroyli qilib, ko'ylini olib, aytgan dizaynini posondan qilib verdik. Xudo xohlasa materialiga keladigan bo'lsak, Shahardoyimdagi Kashtan firmaligi 1.8 akrilidan bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin. Mokri sifatida. Bizda doimgidek bilasizlar, salishlisamiz qalinidan bo'ladi. 4 sm. Xudo xohlasa chiroyli tarzda. Xo'p, buni tushgan ishimiz toshning razmeriga keladigan bo'lsak, 3 metr joyga tushdi. Balandligi 2.30 joyga bo'ldi. Standart ishimizni buyurdi. O'rnatdik. Xudo xohlasa katta duxovkalik yozib bor ekan. Buni joylab berdik. Vitichkasi bor ekan. Vitichkasini ham ishlatib qo'ydik chiroyli tarzda. Xudo xohlasa ko'rishingiz mumkin. Sensorli turbo motorini olgan ekan. Chiroyli tarzda uстановкасini qilib qo'ydik. Xo'p, doimgidek chap tomoniga mo'ykalarini qo'yib berdik chiroyli tarzda. Qimmat mo'ykasini bonus tarzda ichida sushulkasi bilan birga doimgidek, har doimgidek qoshiq padoni Samasaboy o'zi bilan birga bo'ladi. G'aladonlariga doim ko'rishingiz mumkin. Vakuum. Eng qizig'i, oshon-moshonlari ham hamma yo'g'i xudo xolasa chiroyli tarzda Yevrokromkada bosilgan. Chekalari ham hamma yo'g'i 100% Yevrokromkada bosilgan. Xo'p, bu ishimizni kelib tushishi 3 metr joyga 6.500.000 so'mga bo'ldi. Standart ishni olganligini hisobiga. Jicha summasi mo'ykasidan bilasizlar 300.000 so'mlik mo'yka qo'yib beramiz o'zi. Buni ishimizga xolajonimiz kattaroq mo'yka, chiroyli sifatli mo'ykasini qilib bering bolam deganiga katta mo'yka chiroyligidan qo'yib berdik. 60 sm katta chuqur mo'ykadan qo'yib berdik. Xo'p, ishimizga baho beringlar, xudo xolasa hamma yo'g'i chotki, ishonarli. Qanday ko'rgan bo'lsanglar videoda xuddi shunday olib borib qo'yib beriladi. Boshqa o'zgartirish, ichkaridan masalan chuqurligidan kichaytirish, bo'yidan, hamma yo'g'idan, materialdan qisib olish narsa bo'lmaydi. Videoda qanday ko'rgan bo'lsangiz, xuddi shunday uyga olib borib o'rnatib beramiz. 3 metrlik standart ishlar 6.500.000 so'm har xil. Stalishizasi o'zgarsa 500.000 so'm aytsa qiladi. Puli yengilroq bo'ladi. Qalinidan bo'ladigan bo'lsa 6.5 million so'mga vodiycha dastlabki uстановкасini qilib beramiz. Pasta nomerlarni qoldiramiz, aloqa chiqishingiz mumkin, ishni ko'ra olasizlar.